Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun yana, xudo xohlasa, ikki eshik o'rnatib berdik. Solib bo'lib tursa. Qo'shni bir o'rta yopa. O'zak yapmi? O'zak yap ekan. Xudo xohlasa, 08 materialda ishlab berdik. O'rmavaylar, kumush ko'rib boraverasizlar, xudo xohlasa yana. To'rtga tegib. Hozir buni qisib qo'yibmiz-da. Solib ko'staraman. Xudo xohlasa. Sağlık bo'lib tursa. Bir yarma kapı, bir 90lik yine. O'tkazdik. O'rnatdik, xudo xohlasa. Kimga shunday eshiklar kerak bo'lsa, murojaat etaverasizlar. Kanalimizga obuna bo'lmanglar, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Sizlar uchun yana xizmatdamiz. Ko'rsatib boraveramiz eshiklarimizni.